Assalomu alaykum, azizlar! Sizlar bilan Yulduzxon Bosxonov, Faberlic kompaniyasi kumush direktori. Va mana bu yerda menda 115 balli zakaz qildim. Shularni sizlarga ko'rsatib ketaman. Qaranglar, o'ylayotganlar bor, 115 ballni qanday sotaman deb. Bu yerda menda ichki narxda taxminan 1 800 000, 1 900 000lik tovar bo'lgan. Bulardan nimalar oldim? Beshta полностью yangi yilga bo'ladigan komplekt oldim. Komplektimizga aynan yangi yil uchun mo'ljallangan mana bu shampun, balzami, гель для душа si, qo'l kremi, маска для лица, тканевая маска hamda sovuni kiradi. Xuddi shunday клюква nikini ham olganman. Еще e'tibor beringlar, детский полностью bitta xolasi jiyaniga zakaz berdi. Детский mana bu палетка, тень lar paletkasi, yuzga kremlar paletkasi, mana bu sovunlar paletka, sovun paletkasi emas, sochlar oson taralishi uchun sprey, гель для душа и intim gelcha. Bundan tashqari mana bunaqa qo'l kremlarimiz aynan подарок lik uchun oldim. Murmur qorasi, pushtisi va oqqa shirin hidlarni beradi. Chiroyliligini ham qaranglar. Buni aynan подарок lik qilish uchun шикарный narsa, atigi 16 000 so'mdan. Так, bu keyingi zakazim. Bu krem yangi chiqdi, skladga endi tushdi, парфюмированный, ya'ni atirli hidini beradigan Императрица Бироял, asal va oltindan tayyorlangan королевская серия Императрица, 24 karat oltini bor hidi. Dolce Gabbana Императрица ga o'xshaydi. Именно xushbo'y hidlarni yosharishni xohlagan ayollarimiz uchun подарок qilsangiz ham шикарный подарок bo'ladi. Attigi 20, ой, 75 900. Kech bo'ldi, уже заговариваюсь. И teri ham yaltirab, ham yosharadi. И клиентка mni zakazi, постоянно ishlatib yuradi, teri o'ta quruq, sezuvchan. Biroyal seriyasidan сыворотка si tugab qolibdi. Mana shu seriyadan sezuvchan, quruq teriga judayam zo'r bo'ldi yoshartirishga. Buni ham ichida prям oltini bor, yaltirab turadi. Bu seriyani ayajonim ishlatadi. Keyingi, qaranglar, olgan narsalarimdan Pour Toujours atirini, parfyumini olganman, духи hamda parfyumini. Bu katalogimizda 185 000dan Pour Toujours chiqayapti, bu atirimiz 820 000da. Men o'zim 70 foizli скидка ga olganman. Qizlar, 100 ball qilsalar, mana shunaqa kompaniya 70 foizli скидка beradida, xohlagan mahsulotlaringni скидка dan olsalaring bo'ladi. Bitta mahsulotga shuni ishlatasizlar. Потом зубная pastalar oldim от Body Shop. Зубная pastalarni, chunki klientlar sevadi, qolmagan edi, yana зубная boshqa pastalardan zakaz qilib oldim. Intim gellardan обязательно klientlar uchun. Еще qaranglar, mana Activity oyoq uchun патчик lar. Mana bu og'riqli joylaringizga qarab патчик chalar qo'yiladi. Oyog'imizda hamma точка larimiz mavjud bo'lgani uchun qaysi joyingiz og'ritgan bo'lsa, mo'ljallab qo'yasiz, kechqurun, ertalab olib tashlaysiz. Beshinchi, oltinchisida уже патчик larda полностью sog'ayib yetganingiz, organizmingizda shlaklar chiqib ketayotganini yaqqol sezasiz. Mana bu narsa esa o'zimga, bu Энергия молодости kollagen. Qizlar, hozir judayam trendda, modada bo'lgan kollagen, koenzim miyani ishini faoliyatini yaxshi qiladi, vitamin C ham yoshartiradi, ham dog'larni ketkazadi, ham immunitetni ko'taradi. И пептиды говяжьего коллагена полностью сустав larni эластичный ligini normallashtirib, qisir qisir qilayotgan oyoqlaringiz qisir qisir qilmay qo'yadi, chunki полностью смазка bo'ladi. Bu o'zimizni uy uchun oldik. Bizda ayajonim doim ichardi, endi men ham qo'shilaman ayajonimga. Bu, qaranglar, 30 porsiya черничный вкус bo'ladi, bir oylik. Hozir aynan olib olish maqsadga muvofiq, 370 000 so'mdan. Qizlar, kim ham Faberlikka a'zo bo'lmagan bo'lsa, pastda ссылка ni qoldiraman. Ссылка ga kirib turib, Faberlikka a'zo bo'lib olinglar, meni komandamga qo'shilasizlar и mana shu yerda xohlagan narsalarni zakaz qilganlaringda постоянно 20% скидка bilan olsalaring bo'ladi. Bu 20 foizli скидка faqat, qizlar, a'zo bo'lganlarga. 50 balldan oshiq zakaz qilsangiz, уже 26% скидка bilan olasiz. Marhamat, komandamga keling. И давайте yana hamma narsaga ulgurishingiz uchun, miyalaringiz charchab qolganda, kirdi chiqdi bo'lib qolganlar uchun mana Newtonik. Ayjon qotib o'tiribdi ustimda. Newtonik bu xotirani tiklaydi. Kim aqliy faoliyat bilan o'qiyotgan bo'lsa, imtihonlarga tayyorlanayotgan bo'lsa, miyasini ko'p ishlatsa, ishi o'ylab qilinadigan narsa bo'lsa, xayolingiz joyida bo'lmasa, aynan Newtonik ichiladi. И qaranglar, bu yerda miya uchun kerak bo'lgan barcha витаминный kompleks mavjud. B почти hammasi bor, vitamin Bnikidan biotin, glitsin, янтарная кислота, так, vitamin A, retinol. Vitamin A bor. Да, yoshlik manbai, xotirani tiklab, aynan xotirjam qiladi. Так, bu bizda 115 balli zakaz edi. Haliyam Faberlikka a'zo bo'lmagan bo'lsangiz, darhol pastdagi ссылка bilan ro'yxatdan o'tib, meni komandamga keling. Pastda murojaat uchun telefonimni ham qoldiraman. Sog' bo'ling.